Takırladıysan ya alı gaz geziyor mu? Takırlaş, yok takırlamadım. Ne malat veriyordu mu sizce ahır gelir? Ahıra kana kadar sürdük yani onu. Zaten ayıpları tutuyordum ahıra. Yana kalanı. Değil tutun. Yani bir tuttu ya. Bugün bu masa. Hop. Function. Touch tutamaz. Kim? Closure. Kim var? Fosa erilerin kurç kaldı. Aha. Hop. Şu çalasın kuramız onsa. Şimdi JSON mesela funksiyonu haklı olsa buladı. Birincisi ne miydi bu? Function cable'ında. Birincisi function declaration. Ha? Function declaration. Kendi yazladı bu? Function. Kim function da normal. Burada bir de function add yon normal buladı. Mesela abi B bu sen ve return burada bir yığını kaytarsın deyimiz ha. Mesela bu hosting açılar mıydı yok mıydı? Hosting'e üçlüydü. Bana uç çıkardı. Uçlar sebebi ben bunu yukarıdan çakırıp koysam az netice verir mi? Bana uç çıkardı doğru mu? Yani hosting'e şey yani yukarıdan çakırsam bu uç çıkardı doğru mu? Hı hı. Bu işletiş function declaration değil doğru mu? Aha. Endi ikincisi bu hosting uçuruyor doğru mu? Hop. İkincisi buladı. Error function. Expression. Function. Ben bunu uçurup koyayım yine. Konsol falak bilmesin. Çarşıları çıkarıp. Bunu yani commentary yok bu şey buladı. Şimdi bu kanaka buladı. Nasıl? Constant'ı add diyeyim bir funksiyon açama. Böyle function diyeyim. Bu yani A ve B parametre kabul kıladı. Ve return A plus bunu kaytarıp yuvarış gerek doğru mu? Hop. Şimdi funksiyonu çakırsak. Evet deyman. Onu buna 20'ni verdim yine. Bana netice yine çıkar doğru mu? Hop. Şimdi bu tepeden çakırsa ne oluyordu? Hosting'e uçuramaydı. Bu uçuramaydı ha? Fazla görmüyor kalardı ha? Yani installizasyon kılıçtan aldın sen edi çakır etsin diye. Yani access kiriş yok diye. Yani hosting'e uçuramaydı bu. Çünkü bu özgür içi bu geldik için mi? Özgür içi o geldik için. Fakat yine alın ne bu dersimizden yaklaşırken fakat function expression'da hosting buladı. Fakat yani bu mıydı yani ya? Üçüncü kanaka funksiyon var idi? Error function. Error function var idi. Full function var. Mesela error function de bunu kazıtacak. Yani hemen tarif okuyamaz. Kanı ya konstante et diyemem var orada. Tamam bu yani için bu error neyse de yani. Neyse yoksa çıkardı ki. Ve işletsem bana. Ha, bunun parametre sıfatı da ablamı vermeyiz doğru. Bana 30 çıkardı doğru. Şimdi şu yürüde console.log zist isem ne çıkaradı menge?
shu funksiyani o'ziga murojaat qiladi. Aniq. Yoki Windows'ga murojaat qiladi. Qarang. Shunchaki abi qaytaradi, ishni qaytargani yo'q. Ya'ni endi mana bu narsani bu olaman. Mana shu komentariy o'tib turing. Ha, error function'da list işlettim ki ikincisini function expression'da bunu çakıram ha. List ise ne çakıradı bu? Global gibi. Biraz expression'da. Error function'da şunu çekeyim. Bana bu Zesti yanda obyekti o'zi qaytdi. Buni hozir index HTML ga ulaganimizda undefined qaytardi. Ha, error function da. Global Node.js da masalan. Bu hozir buni Node ishga tushiryapsizki, Node ichidagi debman-ku. Agar hozir browserda ko'rsangiz bu narsani Windows ga murojaat qiladi. Ha. O JavaScript'da Windows, global'da Node.js ile Node.js'ke şunağı düşünsünüz bulalım. Hazır, bunu nasıl lan? Node içindeki ders 10 deyip Node başka çürüp yapmayın çünkü global'ı mürazat kıldı. Yani, set time out, set interval, clear interval burası. Yani abi global'ı. Şimdi bunu hem uçlama. Hop. Şimdi birincisi'ye kaytamız. Hop, buyurdu ya. Ziske murojaat qilaman. Endi 10 bilan yana 20 ni beraman. Bu ham global murojaat qilyapti, ko'rdingiz ha? Function expression bilan yana function declaration. Function declaration ha, bu error function'da bu undefined qaytardi. Biz tanimaydi. Hozir buni index HTML ga ulab ko'ramizmi? Aha. Xo'p. Index HTML qayga ketdi? Bizda yo'qmi deyman? Ha, bor ekan. Xo'p. Bu yerda dars 10 da ulab qo'yamiz. Dars 10 da ulaymiz. Endi mana bu uchinchisini Xo'p. Endi qolganini kommentariyga o'qiyamiz bugun. Buni. Xo'p. Qarang. Ekranni share qilaman hozir. Xo'p. Bürge. Ekran ko'rinadi sizda? Endi buni layserda ochamiz. Xo'p, hozircha hech narsa yo'q. Inspect qilaman. Windows'ga murojaat qilaman. Windows'ga murojaat qildim. Hozir. Dasturga o'taman. Ya'ni error function zistni chaqirganimda bu Windows'ga murojaat qilar ekan, shunchaki bizlarga obyekt qaytganda. Ichini ochsam buni. Ha, to'g'ridan to'g'ri Windows'ga murojaat qilar ekan. Zistni o'zi ham. Endi qarang. Xo'p. Error functionda zistni chaqirsam bu Windows'ga murojaat qilar ekan. Endi function expressionni chaqiraman. Qani ko'ramiz. Hozir kommentariyadan chiqarib qo'ydim. Endi ko'rsam va console.log zis deyman. Biz hammasida Windows'ga murojaat qilyapti shuni. Ha, bunda ham Windows qildi. Endi uchinchisini chaqirsam function bu deklaratsiyada aniq. Ya error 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 deyan Windows'ga murojaat qildi.
Az ko'rsataman kodini. Endi ikkita window chiqish kerak. Voy. Pastagini kometga o'qiyik. Ikkita funksiya bo'lgani uchun shunaqa qaytaryapti. Hammasiga et et nom berdik-ku. Mana bunda ham izvest chaqirsam to'g'ridan to'g'ri windowga murojaat qilyapti. Ichida funksiyani ichida. Ko'rdingizmi? Hop, endi bu yoqqa qaytaman. Hozir hammasi shunda bizga murojaat qildi, anaqa expressionda, function error functionda va function declarationda. Ha, lekin notda ishga tushirganimda, lekin oxirida error functionda shunchaki obyekt o'zi qaytyapti. Mana buni o'chiraman. Kommentariyga olaman. Buni notda ishga tushirsam, Zest oradan doğru funksiyon içinde window'a uğraş kıldı. Koyan adı yine not dışı geçir ama bunu. Şunçaki pustoy abi kat yaptı. Koyan adı global kat yanı gördü gen. Error function'da. Şun deyiz ha? Yendi. Masalan. Bunu yan uçuramız. Mana bu narsam bir qator bo'lib yashirin return bor-ku. Ya'ni boshqa dasturlar tillarida lambda function dedi-ku. Masalan, let et degan bitta o'zgaruvchi ochaman va a va b parametr qabul qilsin va to'g'ridan to'g'ri a plus b'ni qaytarsin deyman. To'g'ri? Ha. Va funksiyani chaqirsam yana 30 qaytarish kerak. Mana. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri return ichida bo'lib ketadi, mana to'g'ri? Tushundingiz-a? Bu ham error functionmi? Ha, error function bo'lyapti. Zamonchasi bor. Ha, return yozmasdan bir qadar yozganda return yozish shart emas, shuni ko'rsatyapsiz. Ha. Bir qatorda ishlatib ko'ramiz shunaqani. Ha. Ya'ni funksiyalarni JavaScriptda shunaqa yozsa bo'ladi. Uch xil. Function expression, function declaration va uchinchisi qanaqa ekan? Function expression, function declaration va error function. Error function, to'g'rimi? Aha. Shunaqa qilib yozsangiz bo'ladi aslida. Error function ES6 da kirganmi? JavaScriptda da kirgan. Ha, error function da o'zi. Funksiyalar shundaysiz? Ha, shundam. Faqat ichida function declaration hoistini o'chiradi. Qolganini o'chirmaydi. Function declaration hoistini. Ha, shunaqa solib qo'ysa, masalan, ichida bitta hoistini o'chirayotgan. Xullas, var bilan function declaration hoistini o'chiradi. Xo'p, hozir bitta narsani ko'rsataman sizga. Ya'ni pull function deganlari bo'lar ekan-ku. Ha, ona o'tdik-ku for functionda. Esingizda yo'qmi? Yo'q. For bilan end for function o'tdik-ku. Tushuntirib beraymi yana? For function yo'q, o'tmadi yo'q. Esingizda yo'qmi? Ha, bo'ldi, tushuntirib beraman. Xo'p. Bola o'chirib tashlar ya. Hop. Ha, undan oldin qarang, nimani trasni ko'rsataman hozir. Xo'p. Saqlan qolay buni. Save image desktopga. Endi ya'ni
Ha, ekranda hozir nima ko'rinyapti? Siz ko'rganingiz. Video izi. Mana buni e'tibor qarating. Qarang, var let konstanta. Endi qayerda nima ishlatish kerakligi haqida endi qisqacha aytib ketgan. Masalan, global scope-da var o'zi global scope hisoblanadi, bilasan? Keyin function scope-da uchalasi ham ishlaydi. Block scope-da var ishlamaydi, let bilan konstantdan foydalansak bo'ladi. Yana qayta tayinlasang qaysiga bo'ladi? Var bilan letda bo'ladi, konstantada qayta tayinlab bo'lmaydi, bilasan? Ikki marta tayinlasa xato beradi, chunki o'zgarmas-ku. Red declare degani yana var a barobar 5 deb, var a barobar 10 deb ishlatib kelsangiz bo'ladi, to'g'rimi? Lekin let bilan konstanta unaqa emas. Oxirgisida hostingga qaysi uchraydi desa, faqatgina var uchradi, bilasan? Re-assign pula, re-declare farqi nima o'zi? Re-declare qayta e'lon qilish. Masalan, hozir. Qarang. Var a barobar 5 deyman, to'g'rimi? Endi console.log a ni chiqarsam nima chiqadi? 5 chiqadi. Endi qarang. Var deyman, a barobar 100 deyman. Nima bo'ldi endi? 500 chiqdi. 5 va 100. Endi xuddi shu narsani, ya'ni bu hozir redeclare bo'ldi. Yana o'zini qayta e'lon qilyapti. Endi buni qarang. Bu ham bitta varni kamchilik hisoblanadi. Endi qarang. Buni o'chirib tashlab, masalan, let a barobar 5 dedim. Keyin yana yozyapman let v barobar 10 dedim. Endi console.log ani chiqaraman. Va buni va debman, bu ham a bo'ladi. Yana ani yana let deb declare qilyapman. Qarang, o'zi birdan xatolik berib qoldi menga. Yana sen nima ani yozib yana let yozyapsan deyapti. Agar buni chiqarsam, mana has already been declared deyapti. Allaqachon e'lon qilingan deyapti. Agar men buni olib tashlasam, endi to'g'ri bo'ladi. Ko'rdingiz-a? Mana. Bu re-assign qilingan. Lekin varda bu kamchiligi bor. Bu redeclare. Mana. Mana, varda lekin ishlab ketyapti, qarang. Bu kamchilik emas. Tushundingiz-a? Mana. Hozir mana bu ortiqcha turdi aslida, mana. Yana var a barobar bu xato bo'lgan holda qarang. Mana. Endi qarang, men mana buni letga o'zgartirib qo'yapman. Let a barobar 5 deyapman. Men bu yoqqa yana nimaga let a barobar 10 deb yozishim kerak aslida? Mana bu yerga nima uchun yana let a barobar 10 deb yozishim kerak bo'ldi? Bu xato mana. Xatoni chiqar desam ham a has already been declared deyapti. Endi men tepada let degan a degan o'zgaruvchi ochilgan, yana yozyapman buni qaytadan. Noturishda aslida letni o'chirib qo'yishim kerak endi. Tushundingiz-a? Re-assignga misol qanaqa bo'ladi mana shu? Mana endi 5 bilan 10 chiqdi. Re, mana qarang. Buni tushundingiz-a? Buni tushundingiz-a? Ha, tushundim. Ya'ni bu re declare. Yana qaytadan e'lon qilish. Endi re assign ko'ramiz. Ya'ni qaytadan imzo chekish emas, qaytadan tayinlash degan. Masalan, konstanta a barobar 10 dedim. Va console.log ani chiqaryapman. Mana 10 chiqdi.
Endi men a'ni o'zgartirmoqchi bo'layapman 20 ga. Console.log a desam. Endi necha chiqadi? 20 chiqadi, to'g'rimi? Yo, 20 chiqmaydi. A, to'g'ri emas to'ni. Assigned to constant variable deyapti. Ya'ni sen a'ni konstanta deb belgilagansan, lekin yana unga qimmat bermoqchi bo'lsang, o'zgartir deyapti. Bu narsa konstantada yo'q, lekin let klavarda bor. Mana letni buni e'lon qilsam, mana 10 bilan 20 chiqib keladi menga. Ya'ni rasmda ham aytib qo'yibdi, let bilan konstanta let bilan varda mumkin, konstantada mumkin emas degan ko'rdingiz-da rasmda. Assign bir rasmni ko'rsatmaydi yo'q. Mana qilish bo'ladi. Qiymat tayinlasangiz assign qilish bo'ladi. Konstantada mumkin emas, chunki o'zi emas bo'lyapti. Tushundingiz-a? Aha. Yo, hozir tushunmadim. Reassign bilan redeclare farqini tushunmadim. Redeclare degani masalan var a barobar 10, var b barobar 20, a barobar 20 deb yozsak ham varda ishlab ketadi, to'g'rimi? Ha. Lekin ortiqcha var yozishimiz kerak emas ikkinchisiga. Lekin letda xuddi shunaqa yozsang, nimaga sen yana let yozyapsan? Qiymat tayinlangan-ku, deyapti. Ya'ni redeclare qilingan-ku, yana nimaga let qaytadan yozyapsan, deyapti. Assignda faqat qiymat tayinlayapsiz. Masalan, konstanta a barobar 10 deysizmi, konstanta a barobar 30 deya olmaysiz. Shuning uchun ham konstanta qilinganda mana redeclare mana reassignda konstanta ishlamaydi deyapti. Sen a'ga yana qiymat o'zgartira olmaysan degan. Tushundingiz-a? Ya'ni ikkinchi marta ham konst let yoki qarang, o'zgarmas narsani masalan a'ni sen konstanta o'zgarmas deb qo'ydingmi? Endi bo'ldi, o'zgarmas qolish kerak. Sen a'ni 30 deya olmaysan deyapti. Bir essang yana qiymat tayinlay olmaysan unga deyapti. Tushundingizmi? Redeclare'da faqat var bilan let ikki narsa yozildi. Var a barobar 30, var a barobar 50 deb yozsa bo'ladi. Lekin letda ikki marta yozsangiz xatolik beradi, ko'rdingizmi? O'sha mana bir 5-chi qatorda. 5-chi qatorda ko'rsatilganda, to'g'rimi? Redeclare deganman. Letni ikkita yozib bo'lmaydi. Ha, let bilan konstanta redeclare qilmaydi. Let a barobar 10 dedimmi? Let a barobar 100 deya olmayman. Letni o'chirib tashlashim kerak ikkinchi marta. Ortiqcha harakat bo'ladi, tushundingizmi? Ha, tushundim. Ha. Function bu funksiya ichidagi scope-ga, block scope bu nuqta belgilar. Ha. Global scope. Tushundingizmi? Ha, tushundim bunga. Var o'zi function scope. Let bilan konstanta bu o'zini skopi bo'ladi. Mana skopda masalan qarang. Mana bu yerda masalan bitta skop ochsam, hop. Let a barobar 100 dedimmi? Bo'ldi bu, o'zini faqat o'zini skopida ishlaydi bu. Boshqa skopga o'tib ketmaydi. Mana 100 chiqadi, to'g'rimi? Xuddi men agar skopdan tashqarida console.log a desam, hozir a'ni topadimi yo'qmi? Topmaydi, chunki ular skopdan tashqari console.log bo'lganda. To'g'rimi? Hozir buni ishlatib ko'rsam, mana xatolik berdi. A'ni topmaydi. Shu yerda var qilsam nima bo'lardi? Topadimi yo'qmi? Savol sizga. Var qilsa tashqaridan topaveradi. Aniq. Ko'rdingizmi bu ham? Bu ham aslida bir kerak emas narsada varni kamchiligi. Ya'ni hamma narsa o'zini hisobida ishlagan yaxshi, chunki bo'lmasa qanaqadir ikkita bir xil o'zgaruvchi tayinlab qo'yganda, masalan, u ham muammo bo'lib chiqishi mumkin. Yana qaydadir a o'zgaruvchi ochib qo'ysa, varda konflikt bo'ladi, to'g'rimi? Bir vaqtda ham blok skopni ichida ham tashqarida ishlash kerak bo'lib qolsa nima bo'ladi? O'shanda var ishlatamiz-da. Yo'q, bunaqa narsa qilmaysiz-da. Ya'ni shunaqa bo'ladi. Ha, endi qilsa bo'ladi, lekin hammasi o'zini skopida ishlagan yaxshi.
Endi mabodo ikkita o'zgaruvchiga, masalan, kod katta bo'lib ketganda bir xil qiymat berib qo'ysangiz, o'sha yerda muammo bo'lishi mumkin. Tushundingiz ham bo'ladi. Agar bunaqa bo'ladigan bo'lsa, var kerak bo'lmay qoladi-yu JavaScriptga. Var hozir ishlatilmaydi. Var ishlatilmaydi o'zi. Var ishlatishda ham maqsad bermayman. To'g'rimi? Ha, maqsad bermayman. Editor o'zi ham maqsad bermaydi. Ha, nafaqat editor o'zi ham. Xo'p. Core functionlarni o'tgandik, esingizdan chiqib ketdi. Hozir yana bir tushuntirib olayman. Pro functionni anaqa bilaman, mana bunaqa. Chetdan o'zgaruvchi qabul qilmasa bu pro function. Ha. Masalan, pro bo'lmasa, masalan, kodni qaydadir o'zgartirib yuborsak bo'ladi. Ha. Mana yana rasm tashladim bitta qarang. Gruplarimizga qarang, onlayjesga ketyapti. Chiroyli ekzemplar bilan ko'rsatdim. Esingizda bo'lsa. Ha, shuni ko'rdim, ya'ni to'g'ri. Ko'rdingmi buni? Ha. Ya'ni yo'q, masalan, birinchi funksiya same input, same output, ya'ni funksiyaga nima berilgan bo'lsa, xuddi o'sha natija chiqadi. Endi for bo'lmagan functionlarda, masalan, yuqoridan biror o'zgaruvchi ochib, funksiya chaqirilishdan oldin o'zgartirib qo'ysak bo'ladi. Masalan, qarang. Shuni qayta bir qo'yibdi. Qarang, function add dema, masalan, bu yerda x bilan y qabul qilsin, to'g'rimi? Va return x plus y'ni chaqiraman. Va console.log deyman. Add funksiyani chaqiraman. Masalan, 5 bilan 6 bersam, natija 11 chiqishi aniq. Mana o'zgarmaydi bu. Yana masalan, funksiyani chaqirib, ikkinchi marta masalan, buni 10 qilsam, 5 bilan 11, keyin 16 chiqadi, to'g'rimi? Bu o'zi, chunki hech qanaqa tashqaridan bu qiymat qabul qilmayapti yoki bermayapti. Bu core function bo'ladi. Endi qarang. Buni kommentariyaga olib qo'yaman. Xo'p, ikkinchisi. Masalan, x barobar 2 degan bitta o'zgaruvchi ochdim. Ha? Endi bitta funksiya ochaman. E degan bu y bo'lsin. Va return x plus y bo'lsin. To'g'ri? Endi qarang. Console.log deyman, o'sha funksiyani chaqirsam, add deyman, bunga 5 bersam, natija necha chiqadi? 7 chiqadi, to'g'rimi? Endi funksiya chaqirilishdan oldin men x ni 10 deb o'zgartirib qo'ysam, nima bo'ladi, qarang. Mana 15, ya'ni funksiya chaqirilishdan oldin biz bu qiymatni o'zgartirib qo'yapmiz. Ko'rasizmi? Ya'ni tashqi ta'sir bo'lyapti, side effect bor degani. Yana bitta savol bor-da. Asha let x teng 2 qilyapsiz-ku? Ha. O'shani o'rniga new date, get time out, get time qilib, ya'ni JavaScript o'zini klasslardan foydalanib ana qilsak bo'ladimi? O'zgartirsak ham bu ham pul bo'lamiki, pul function bo'lmaydimi? Masalan, qanaqa? X teng new date qiling. X barobar new date qilaman. Ha. New date. New date. Xo'p. Mana shuni o'zgaruvchi mashhur function bo'ladimi yoki bo'lmaydimi ikkinchi holatda? Mana. Chunki biz new date JavaScript o'zini anaqasi foydalanyapmiz-ku, o'zini klassdan deymiz. Masalan, yo'q, gap unda emas. Men mana bu yerda x ni o'zgartirib qo'yishim mumkin-da men mana bu yerda. Funksiya chaqirilishdan oldin tushunasizmi? Mana. Gap new date yoki boshqa emas. Men funksiya chaqirilishdan oldin funksiya, ya'ni funksiya beradigan qiymatni men birdaniga sразу o'zgartirib olishim kerakligiga egaman. Ya'ni tashqaridan side effect bor deb. Tushunasizmi? Masalan, 7 let x teng new date deb o'chib tashab, tashqaridan
Uçurtta şey. Editora new date 128 çi ne bo'ladi? Undan bo'ladi. Xullas. Bitta narsada masalan aytadiki, iki kishining siri bu sir emas bo'ladi. Ya'ni sen o'sha sirga agar o'sha sirni sen bilsang, sir sening quling bo'ladi. Dedik, iki kishi bilsa, o'sha demak, sen uni quli bo'lasan dedik-ku. Ya'ni funksiya tashqaridan yordam olyaptimi? Bo'ldi, side effect bor degan. Tushundingizmi? Hamma ishlar funksiyani o'zi ichida bo'lyaptimi? Masalan, x, y hech qanaqa tashqaridan kelmayapti. Funksiyani ichida tashqari uni ko'rmayapti. Ya'ni o'zining ichida nima bo'lsa, o'zining oilaviy muammosi deb tushunsak bo'ladi va nimadir ishlab chiqaryapti oxirida. Tashqaridan qanaqa yordam oldimi? Bo'ldi, side effect bor. Ya'ni kimgadir muttaim bo'ladi degan. Shunaqa o'zbek tilida shunaqa deydimi? Ana, o'shga return yozingda return new date plus 20 qilsak-chi? Return buyurgan. Ha, new date. Xo'p, keyinchi. Plus 20. Plus 20. Xo'p. Mana shu pull function bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi. Tashqari new date tashqarida olyapti-ku barimi? Yo, bu pull function bo'ladi. Çünkü siz tashqaridan turib date o'zgartirib qo'ya olmaysiz-ki, baribir, to'g'rimi? Tashqaridan turib hozir o'zgartirib qo'ya olasizmi sanani to'xtatib yoki 2 kun oldinga yoki surib? O'zim o'zgartira olmayman, lekin o'zi o'zgara oladi. Ha, o'zgara oladi, lekin bu narsa o'zgarmaydi baribir. Tushundim. Tushundingizmi? Ya'ni pull function bilan ham pull function shunaqa. Tashqaridan yordam olyaptimi siz kimgadir masalan yordam olyapsizmi o'sha odamga muttaim bo'lasiz degani. Bizda? Xo'p. Na bo'ldi buni o'sha tashak. Qaysi mavzuni ko'ramiz dedik. Closure. Closure. Oldin eshitgansan yo'qmi? Eshitganman. Lekin bilmaysan nimaligan? Yo'q. O'zi closure'dan foydalanishdan maqsad, asosiy maqsad global global variable'lardan qoch. O'zi global o'zgaruvchilardan qochib yurish kerak, to'g'rimi? Aslida. Global variable'lar qaysilar masalan? JavaScriptda. Ya'ni kodingizda xohlagan joyda ko'rinadi-ku. Birorta funksiyaning ichida bo'lmaydi, tepada turadiganlar. Xuddi birorta import qilib kelasiz-ku, tepada turadi, keyin ishlab turadi bemalol. Masalan, let a barobar 10 deb ochgan bo'lsam, bu hamma joyda ko'rinadi kodimda, to'g'rimi? Chunki hech qanaqa scope ichida emas. Agar bunaqa scope ichida bo'lganda edi, bu global variable bo'lmaydi, shunchaki scope ichida bo'ladi. Agar console.log a desam, bu menga hozir a ko'rinmaydi. Mana. A is not defined. Ya'ni global variable degani hech qanaqa bu ozod erkin qo'yish, ya'ni kodingizni xohlagan joyda chaqirib ishlatishingiz mumkin. Funksiyani yoki o'rta metod yozsangiz, uni istalgan joyda olib kelib ishlatasiz. Mana bu let a barobar 10 sonni. Tushundingizmi? To'g'ridan to'g'ri xohlagan joyda kodingizda ko'rinadi. Ani olib kelib bemalol ishlatishingiz mumkin. Bu ozod erkin qush deganida. Tushundingizmi? Hop, closure. Endi o'zbek tiliga ruschasiga zamykayni deysizmi? O'zbek tiliga qulflanish. Ha. Shunaqa tarjima qilsak bo'ladi. Endi qarang. Bu ham aslida dekativ oldida kiritilgan. Masalan, bitta o'zgaruvchi o'chmoqchiman. Global. Var deyman. Var bilan ochaylik. Masalan, counter barobar 0 deyman. Boshlanish holatda 0 bo'lsin, to'g'rimi? Endi hop. Function deyman. Make counter degan bitta funksiya yozaman. Nima deyman? Mana shu funksiya ham counterning qiymatini birga oshirsin deyman.
return counter plus barobar 1 deyman, to'g'rimi? Endi qarang. Plus bo'lsa bo'ladimi? Qarang, farqi yo'q. Xo'p, endi qarang. Print deyman, print deyman, make counter deyman. Bir marta chaqirdim, natija qanday bo'ladi? Print va yoki console log. Oy, Python adashyapman. Funksiyani o'zini chaqirib qo'ymadi-ya. Mana, bir bo'ldi-a. Agar ikkinchi marta chaqirsam-chi? Ikki bo'lsa kerak. Ana, ikki bo'ladimi? Savol sizga. Birdan ikki keladi-ku. Yana bir marta chaqirsam? Uch bo'lar ekan. Xo'p, xullas ketaveradi, to'g'rimi? Mana 4 bo'ldi. Agar men buni let qilib qo'ysam-chi, nima bo'ladi, bilasiz? Qanaqa o'zgarish bo'ladi? Men o'zgarish bo'ladi. Farqi yo'q, to'g'rimi? Uni chunki o'zgaruvchiga ahamiyati yo'q, to'g'rimi? Endi masalan, kimdir masalan, sizning kodingiz shunday ketma-ketlikda ketyapti, masalan, xo'p, o'rtada mana bu yerga bitta funksiya shuni yozyaptilagina counter barobar 10 deb qo'ydi. Endi bu yerdan siz counterni chaqiryapsiz yana. Qaydadir endi chiroyli tartib bilan kelyaptidagina o'rtada kodingiz buzib yubordi mana. 1 2 3 kelyapti, 11 12 13 bo'lib ketdi. Ya'ni o'rtada turib counterni buzib yubordi, ko'ryapsan? Siz lekin xohlayapsiz, counter-ingiz shu aniq bittada oshib ketish kerak, lekin funksiyani o'rtasida counter-da qiymatni masalan 100 qilib qo'ydi. Mana buzilib ketdi. Sonra 1 2 3 bo'ldi, 101, 102, 103. Endi xo'p, mayli. Bunaqa qilmaslik uchun men nima qilaman? Mana bu counter-ni endi bu yerga counter barobar 0 deb qo'yaman. Endi qanaqa hodisa ro'y beradi? Endi mana counter funksiyasi ichiga kirdi. Endi hech qanaqa counterni o'zgartirib qo'ya olmayman, chunki counter ko'rinmaydi. O'zining scope'da turib turadi. Mana, endi natija qanday bo'ladi, aytingchi menga? Faqat bir bo'ladi. Hammasi bir bo'ladi. Sabab? Shu juda berilyapti-da. Anaqa emas. Tushundingiz nima bo'layotgan? Aha. Endi agar men bunaqa qilsam, counterni bunaqa qilsam, meni hammasi bir bo'lib qoldi. Endi bu yoqqa chiqarsam, men o'rtada kimdir kodimni buzib kirishi mumkin. Masalan, o'zgartirib qo'yishi mumkin, to'g'rimi? Aha. Counterni mana bu yerda buzib, 10 deb yozib qo'yishi mumkin kimdir. Nimasi? Misol uchun. Shuning uchun ham ko'proq global variablelar ochib yaxshi narsa emas, aslida. O'zgartirib qo'yish mumkin, to'g'rimi kodingizda? Ya'ni klasslar bilan ishlaganda private method, private variable o'zgarishlar qiladiki. Bekordan bekorga emas, ya'ni faqatgina o'sha metod yoki o'sha klassni o'zi ichida ko'rinadi, tashqarida uni o'zgartira olmaymiz. Tashqariga o'sha narsa ko'rinmaydi. Masalan, birorta private method yaratsangiz, tashqa, masalan, public metod bor, private metod bor. Publicda chaqirib ishlatsangiz bo'ladi klassda, to'g'rimi? Private metodda faqatgina klass ichida ko'rinadi, tashqarida ishlataman desangiz bu ishlamaydi. Xuddi shunaqa, masalan, mana bu yerda counterni boshqa dastur tilidan bilasizmi? Masalan, Java. Java yoki Python. Java da ishlagansizmi? Yo'q. Yo, C++dachi? Yo'q, ishlamaganman. Tamangansa, na metodlar bilmaysan, klasslar bilan yaxshi tamangansiz demak, to'g'rimi? Endi JavaScript dagi metodlar bilan emas. Ya, JavaScript dagi klasslar bilan ishlamagansan? Nimalar bilan? Klasslar bilan. Klasslarni bilaman qanday ana qilishdi. Bizda Vue.js klasslarga mo'ljallanmagan-ku, Angularga o'xshab. O'shaning uchun klasslar yaratilmaydi. Ha, xullas ko'ryapsizmi? Mana bu yerda counterni buzib tashlash mumkin. Endi men counterni ichkarida yaratsam
mana bu yerda ko'rdik, agar buni ichkariga kiritib qo'ysam, bu hammasi bir qaytaryapti. Endi biz nima vaziyat desak bo'ladi, haqiqatan? Mana shuni. Ana qani, o'zgaruvchi qilyapti. O'sha bitta qavs yo'q desak-chi, anaqa bitta blok qo'ysak-chi. Qaysini? Tashqariga chiqarganda bitta blok. Ana o'zi qo'ysin. Nima edi? Ekraningiz qo'yib yuboring. Javob chiqtiras. Share qiling. Yo'q, hozir yuritdim, o'chishim kerak edi. Ha, yozdingiz-a? Hop, ekraningizni ulashoring menga. Hozir, hozir. Tamam, kliyaptı mesela. Tamam. Shunaqa demoqchimisiz? Yo, yo. Bu yerda ham counterni o'zgartirib qo'ysa, o'zgartirib qo'ysa bo'ladi-ku. Mhm. Mana buni qilmoqchi edim. Xo'p, endi funksiya ko'rinmay qoladi-ku. Funksiya ko'rinmaydi endi. Ishlatib ko'ring. 1 2 3 4 chiqdi. Funksiya ko'rinmaydi, blok skopdan tashqarida. Mana, mana. Mesela anlak bu mıydı değil mi? Hı. Ya kabul etmedi. Bu nasıl yani? Hazır. Scope'da içinde sizde fonksiyiz kurunda. Ha. Skoptan tashqarida. Ha. Ya'ni hozir. Xo'p, o'zimga share qiling. Xo'p, ya'ni nima qilyapsiz? Skopni ichiga olib qo'yapman ikkitasini. Counter, counter plus plus ha. Aha. Va funksiyani har safar chaqiryapsiz. Ha. Bitta, ikkita, uchta, to'g'rimi? Nima uchun sizga savol, mana bu obyekt scope ichida sizni funksiyangiz ishlayapti, ya'ni. Sizni funksiyangiz mana bu skopdan tashqarida ko'rinyapti. Endi qarang. Men mana bu yerda counterni o'zgartirib qo'ydim.
Mesela. Ya bu diye tesis var etti onu. Bana yani momo çıkartık doğru mu? Yani ben sen bunu dedik ki musulun aslında doğru mu? Doğru mu? Bana bir de uzgat olursam bu lazım. Doğru mu? Hı hı. Şimdi karayım şimdi maklama. Yani funksiyadan taşkarıda ben benim olan fazla counter'ı uzgatır etmem. Bari bir blok stoklarına bulamadım. Doğru mu? Hı. Demek doğru için masakken. Şimdi ne zaman? Şimdi karayım. Bu funksiyayı yazayım ben. O da bu function make counter diyeyim de funksiyayı bulsun. Hop. İçi de let counter beraber. Bitti. Ne oldu diyeyim? Çocuk olamam. Şimdi yine bu function açamam. Make diyeyim function açamam. Ve bu şey funksiyem return counter plus plus tutsun. Yani counter'ın kıymetini bittiğe aşırıp koysun. Endi bularkandi. Nima ki bo'lmaydi? Return make ta qaytarib yuboraman. Qanday bo'ldi? Hozir. Shunaqa ishlatib ko'rgansiz? Funksiya qaytarib yuboryapsan? Funksiya qaytarmaydimi? Return make. Nimaga funksiya qaytar? Endi qarang. Let deyman, my counter deyman. My counter barobar deyman. Endi nima deyman? O'zimda make counter degan funksiyamni chaqiryapman. Endi e'tibor qilaman. Console nokta log deyman my counter desam menga nima qaytaradi qarang. Funksiya qaytaradi. Sababi men mana bu make counter chaqirganda return sifatida bu funksiya qaytaradi, to'g'rimi? Shuning uchun menga hozir funksiya qaytaradi. Endi buni to'g'rilash uchun yana bitta qavs qo'ysam bo'ladi. Mana 0 ni qaytaradi, to'g'rimi? Yoki bo'lmasa, har safar buni chaqirmoqchi bo'lsam mana bu yerga qavs qo'yib qo'yaman. 1 deyman. 2, 3, 4 deyman. Endi qarang. Qanday bo'ldi? Endi, ya'ni men global variablelardan qochdim. Endi hech qanaqasiga meni counterimni buzib kira olmaydi bular. Tushunyapsan? Mana. Yoki bo'lmasa qarang. Tushundingiz-a? Nima uchun ya'ni mana bu yerda console.log deyman. My counterni chaqirsam, menga nima uchun bu funksiya qaytaryapti? Chunki men funksiyada return qilib, mana bu yerda function yozdim va return sifatida make, ya'ni funksiyani qaytaryapman. Shuning uchun menga mana bu returnda menga funksiya kelgan uchun bu yerda function make degan narsa qaytib kelyapti. Agar buni ikkinchi funksiyadan nima qaytayotganini ko'rsam, buni oldiga qavs qo'yaman. Mana 0 qaytyapti. Yoki bo'lmasa, har safar chaqirganda birinchi 0 ni chaqiradi, keyin yana boshqatdan 1 ni, 2 ni chaqiradi. Agar bunaqa yozishni xohlamasangiz, JavaScriptda mana buni o'rniga yana funksiya bo'lsa, yana bitta chaqirib qo'ysangiz, endi o'sha funksiyani o'zini chaqirib yuboradi. Nima qaytarayotgani mana 0 qaytaradi. Shundaychi, ikkinchi make function sakchi, masalan, return qilyapsiz counter plus plus, undan keyin return qilyapsiz make. Make funksiya qaytarayotgani shu yerda. Qanaqa make-dir? 9-qatorda make-da gap, make-dan keyin qavs qo'yib desakchi. Buni aytasizmi? Ha. Mana ishlatib beramiz, mayli. Xohsiz. Voy. Buni qilamiz. 2 3 mana. No. O'zgarmayapti, ko'rdingiz-a? Mana 0 0. Shuning uchun shunchaki funksiyani o'zini chaqiraverasiz. Va bu yerda uni chaqirish uchun yana endi har safar let counter bo'ladi, ya'ni ishlaydi funksiya, bu counter 0 bo'ldi. Har safar chaqirganda bu funksiya ishga tushadi, counter qiymati 1 ga oshadi va buni qaytarib yuboradi. Tushundingiz-a? Mana nimaga har safar 0 bo'ldi? Chunki ana qavs qo'ymadik-ku. Ha, qo'yibmiz. Qo'ydik. Nimaga 0 chiqib qoldi? Sababini bilasizmi? Yo'q.
Buna saklasın. Şimdi izle. Bakalım. Bundan kaydetken nasıl bir funksiye. Şimdi my counter uzun alışım, mektep alışım için bu şey funksiyonu uzun çakırıp etmem. Şimdi her sefer 0 kaydetmedi beni. Counter her sefer abdominden bu boru uğradı. Şimdi yani closure ne madıysa şuna kadar şunçaki kıskaçı yani global variable'lardan koç yani ortada sizi kanakadır kodizi uzgadırıp koyulmaydı hemen arası funksiyonu içinde buladı funksiyonu içine kurulmaydı oradan durdunuz yok ki bana buyurdu return make to me bana buyurdu uzda return kılıbı bolsa gen buladı aslında closure bu funksiyonu global obyektlerden uzgarıçlarından koç maksadda funksiyonun içinde uzgarıçını funksiyası ve faydalanır. Ha, şunu çek yani. Kurdeyiz ha, return kovalım, orta çek odayız mıyım? Şu cöyde return kovalım. Funksiyonun uzuna return kovalım bir olsa buladı aslında. Şimdi izle. Ağzına kalayım, kaçar olmadınız mı? Return kovalım, Korta uzun return kılıp alalım. Screen kolayız bunu. Az bunu yap kolay. Kolayız screen koyun. Ana kaya kılabildik ki numara dedi. Az numara bakmıştık. Ne var ne? Var. Ha dolle. Screen kaldı mı? Evet kaldı. Hop, ben çıkıtamaz. Masallar yeşteyiz mi o zaman? Masallara? Ha, masallar geçer gelmiyor yok fazla. Ha, ortada tuhaf kaldı mı? Ötken sefer özüyüz masalı bir yer geldi. Sizde de. Kanaklı? Ha, objero masalı bir yer geldi. Şu anakta masalı. Tutsallar topuyuz. Ha, bunlar da işlemek bu siz gerek. Ha, işlemek yani. Kurduk ki bunlar. Kurulam oldu. Ha, kurduk. Karayın, backend'de ne kadar falan sizler? Laravel'de mi? Laravel'de. Asasal Laravel. Ha, hemen Laravel. Fakat Laravel. C-Sharp'de hem klişerde aldın. Kettar operikler C-Sharp'de. Ha, frontend fakat Vue'de ha? Ha, Vue'de. Asasal Vue'de. Angular'ın var idi, o kem gidiyor. Sana kadar bekler, kardeş yakalıyız, çoğun gerek var. Ha, Angular'da organ kurmadıyız ha? Yok. Vue'nü yaşlı olayım ha, birinci Vue bile TypeScript'te yaşlı olsam ki. Ha, bakayım o, bana bu fazla, only JSK kırayım da. Yok. Bana bu mouse'la hem nasıl bilersen, JavaScript basic bu içe. Grup paketi aşağıda. Abi bula var. Bula kayıttan uç şartta mısın? Hazır tamam. Switch kezle bulasın. Kayıtlar mı? Switch kez. Yok, ulan bilmiyorum aşağısını çizdi. Ha, ulan bu da. Bana bu ulan uç kere gelirken. Domdu mu? Ha. Tam uçuruşumuz kere. Dom diyen bulamalıyken mi? Kamasını mı? Ha, dom bu içe bir orta bir çizimler var. Allah'a kakılış kere gelme bu. Kakıl uğramız ama ha. Bu bom bu, karen. Biraz da bu mu olur? Aha. Şimdi advanced JavaScript için mesela hazırlaşayım ben sizge. Cookie'la bilirsin. Cookie
local storage. Local storage'lar bilaman. Ha, cookie nechi? Cookie ham bilaman, lekin cookie'dan deyarli foydalanmaymiz, chunki biz faqat local storage'dan foydalanamiz ishlaymizda. Nimaga? Faqat xavfsiz deb local storage aytadimi? Yo'q, bilmayman, local storage. Ikkalasi deyarli bir xil. Ikkalasi ham ma'lumot. Farq qilsa kerak, cookie'ga backend'dan anaqa dastur bo'lsa bo'ladimi, shunaqaroq. Ha. Hozir qarang, advanced JavaScriptda nima bor? Data time'da o'tdik, mezda o'tdik, type conversion, event listener, event propagation, borrowing methods, hoisting, closure, strict mode, JSON parsing, error handling, regular expressions, form validation, cookie, AJAX request, ECMAScript alt features. Xo'p, ECMAScript o'tmadik-a? Yo'q. Bu ECMAScript demiş. Kurtama 5 tane metodu var. Unutma yangi nesi hem yok. Xo'p, nima qilamiz? Array'lagi kirib qo'yamiz o'zgina. Az birinchi tama, az screen qilsam bo'ladimi anaqalarni? Taxminan bitadigan o'zlarini. Agar anaqasi ya, yo, mana shular ichidan o'tib beraman deb aytamiz sizga. Ha, hozir. Birinchi nomlar shular. Hali domni domda ishlaganimiz yo'q. Mana. Mablag' o'tib borsa yaxshi bo'lardi. Hozir ochsin-chi. Switch case, array, sorting array. Sort qilishni bilmaysizmi? Array nima? Ha. Bilaman, yana. Ha, looplarni o'tamiz mayli. Funksiyalar bilasiz-ku? Obyektlarni bilasiz-ku? Obyekt bilan funksiyani o'tdik-ku? Array metodlar bor-ku? Ha, mustahkamlanishi kerak. Array metodda har biri o'qib qilamiz, har biri alohida nima qaytaradi, nima qiladi, hammasini o'tamiz arrayda. Keyin shular ha, obyektlarni o'tdik, to'g'rimi? Obyektdan menimcha ko'p narsani o'tdik. Obyektni muzlatib qo'ygandik, bilasizmi? Keyin masalan, ichidagi elementini o'zgartirib bo'lmaydigan frozen degan metodlar bor edi. O'tdik-ku, keyin yana nima bor edi? Hozir bo'lmasa arrayga chuqurroq kiramiz, ha? Aha. Xo'p. Metodlarni yutib qolmagansan hech qaysini? Array metodlarmi? Ha. Array metodlarda bilaman, lekin nima deydi? To'liq bilmayman. Ha. Ishlatganimda yoki masalan qanaqa foydalanish kerakligini ishlatib ketaveraman. Xo'p. Qarang, arrayga to'xtalamiz. Closure'da nimaligiga tushundingiz-a qisqasi? Closure'da tushundim. Ha. Shunaqa ana. Xo'p, bo'lmasa chat sheet dedim-a? Shunaqa dedik-ku. Xo'p. Bugun qaysi metodlarni ko'ramiz? Bo'lmasa arraydan. For ishdan boshlaymiz. Nima deysiz? For ishdan boshlaymiz, for ishdan. Yo'q, for ishdan oldin hali ko'p narsa bor. Dokumentatsiya. For ishlar bu metodlarda. Ay, metodku hozir masalan birinchisi JavaScriptda boshqa dasturlashga nisbatan qaraganda arraylar dinamik tarzda ishlaydi. Dinamik degani arrayga ma'lumotni qo'shishingiz, olib tashlashingiz mumkin, o'zgartirishingiz mumkin. Masalan, let's numbers deganimizda array bor-a? Endi
numbers desam, xo'p. Not ichidagi darsan desa mana chiqdi, to'g'rimi? Endi men mana shu array ga numbers ga push qilaman. Ya'ni 7 ni 8 ni push qilsam, mana endi ishlatsam 8 push bo'ldi, ko'rdingiz-a? Ya'ni array dinamik degani xohlasam push qilaman, xohlasam array da birinchi element, 0-chi elementini 10 ga o'zgartirib qo'ysam ham bo'ladi. Mana. Boshqa narsalar chiqilida qanaqa bo'ladi? Ha? Boshqa narsalarda boshqa dasturlashda masalan Java'ni olsak, array-ga ma'lumot qo'shib ham bo'lmaydi, olib ham bo'lmaydi. Array-da o'lchamini oldindan berib qo'yishimiz kerak. Tushunasizmi? Masalan, yangi array yaratsam, uni ichida 10 ta element bo'ladi deb aytib qo'yishim kerak. Keyin masalan, men hozir bu yerga array-ga mana true degan qiymat qo'shaman yoki qanaqadir string qo'shaman-ku. Ya'ni data tip qolmaydi mana. Mana natijani ko'rsa, mana chiqib ko'rasan, lekin agar men Java'da bitta array ochsam, unga string deb array ochdim-ku, new masalan let's names degan bitta array ochdim. Unga masalan string degan, ya'ni konkretni tag bor-da, unga faqat string ma'lumot yozishim kerak. Agar men u arrayga number yozsam, men birdan xatolik beradi. JavaScript unaqa emas, xohlasam son yozaman, xohlasam boolean yozaman, xohlasam undefined yozaman. Xuddi shunaqa. Ya'ni arraydagi ma'lumotlar tip tanlamaydi, tushunyapsan? Shunaqa. Ya, shuning uchun ham masalan, Java'da algoritm ichyapsiz, arrayga doir JavaScript ichyapsiz, JavaScriptda tez ishingizni olib qo'yasiz. Java'da ancha bosh qotirishingiz kerak. Chunki array resize bo'lmaydi, o'lchanmaydi, ma'lumot qo'shib bo'lmaydi, array bo'lmaydi, shuni o'zini ustida tahlil qilishingiz kerak. JST emasda, tushunasan? Shuning uchun JavaScript yo'q, vektor. Nima deysiz? Ham yaxshi, ham yomon tomoni shu emasmi deyman. Shunday, shunaqa. Yo, bu array Java'da ham arraylar dinamik bo'ladi, listlar bilan ishlaganda. Masalan, length list shunaqa, map bor, shunaqa listlar bilan ishlaganda arraylar dinamik tarzda ishlatsa bo'ladi. Java'da ham. Lekin masalan, Java'da masalan 100 qator kodni JavaScript 10 qator bilan hal qilib qo'ysiz bo'ladi, Python'ga o'xshab. Java'da anchagina ko'p kod yozadi. Endi birinchi, xo'p, arraylar qanaqa yasalishini bilasiz, to'g'rimi? Xo'p. To'rtcha qavs ichida sanalarga qilib yasaladi. Ha. Sanash tartibida. Shunaqa. Endi birinchi navbatda uni masalan numbers degan array ochdim. Birinchisida uni length degan metodi bor. Masalan print etman console.log numbers'ni .length degan metodini chaqirsam, demak uni uzunligini olib beradi array'da. 6 deyapti. Demak uzunlik olib beradi. Endi masalan array'dagi birorta qiymat olmoqchi bo'lsam, console.log deyman. Numbers'ni 0-chisini olib bersam, menga 1-chi elementni olib beradi, ya'ni mana 1 ni olib berdi. Oxirgi elementdan olishni nima qilardik? Numbers length qilamiz-da, nuqta. Turbicha qilamiz. Length bir qilamiz, 0 dan boshlangan, to'g'rimi? Ha. Undefined qaytardik. Nimaga undefined qaytadi? Minus. Sababini bilasizmi? Yo'q, bilmadim. Lekin buni qaytarmaslik kerak edi. Arrayda oxirgi elementiga qarang, nima turibdi? Undefined. Undefined qaytaradi. Shundaysa? Ha, shunda undefined qiymat undefined deb qo'yganmiz biz. Ha, shu uchun undefined. Xo'p,
Endi qarang. Tushunasizmi bunga? Endi masalan hop, kommentariyga o'qib qo'yik. Masalan sizga bitta qanaqadir shunaqa yozib, masalan konsol. Masalan berilgan narsa array yoki array emasligini tekshirishingiz kerak. Array is array degan metodi bor. Unga men nafsimga berib yuboraman. Ya'ni bu haqiqatan arraymi, array emasmi tekshirib beradi. Turib qaytaryapman. Agar bunga men pustoy obyekt berib yuborsam, bu false qaytarish kerak. Bu array emas, to'g'rimi? String. 0 soni berib yuborsam nima qaytaradi, to'g'rimi yoki falsemi? 0 ga ham number ku. Pustoy array deb berib yuborsam true qaytaradi, to'g'rimi? Mana. Tushundingizmi? Array is array degan metodi bor. Endi buni tushundingizmi? Ya'ni array yoki tushundingizmi? Bu anaqadan kerak bo'ladi, hali backendda ma'lumot keladi-ku, obyektga kelyaptimi yoki arrayga kelyaptimi? Shuna qilsangiz ham bo'ladi. Endi console.log deyman. Numbers instance of array deyman. Ya'ni bu arrayda instance olganmi deyman. Haqiqatdan olgan bo'lsa true qaytaradi. Tushundingizmi? Nima degani bu numbers? Ya'ni arrayda bu ham arraymi degani ma'noni beraman. Ha, shu instance of obyektdan new obyektga ishlatasiz-ku? Ha. New qilgizda o'zi obyektdan yangi instance olasiz. Instance deb ataladi. Ya'ni copy, mana copy ham emas. Instance degani u ham shu array bitta yangi array hosil qilyapti degani. Masalan, new obyektni ishlatasiz-ku, obyekt yaratish uchun. Obyektdan o'sha instance olish deb ataladi. Endi o'zbek tiliga qanaqa tarjima qilinadi ekan? Xo'p. Klassdan new class deb ishlatasiz-ku? Ha. O'shani xuddi o'shanday. Yangi obyekt yaratish uchun. Kopya olish. Shunga yaqinroq ma'noda. Instance degan ham exemplar olish, exemplar. Ya'ni arraydan exemplarmi? Mana bu number exemplarga misol bo'ladimi arraydan degani? Haqiqatdan to'g'ri qaytaradi, to'g'rimi? Mana bu qaytaradi. Tushundingizmi? Xo'p. Yana qanaqa metodlarni ko'ramiz? Endi masalan arrayda of degan metod bor ekan. Masalan, buni ham kommentariyga qo'yib. A degan array ochaman. Array.of deyman. Va 1 2 3 4 5 deyman. Ana qiymatni chiqarsam. Mana buni o'chirib qo'yamiz. Qarang. Ya'ni bu ham arrayga qo'yib berganmiz aka. Array of deysan. Tushundingizmi? Arraymi degani mana anaqa qiladimi? Yo'q, shunchaki array yasab beryapti bizga. Arrayga buni ichiga ma'lumotlar beryapman. Qarang. Shunaqa bir array yasasa bo'ladi. Tushundingizmi? Masalan, let a bilan barobar new array qilib uni ichiga sonlab bersam.
xarinacha qaytaradi. Bu ham yangi array hosil qilsa bo'ladi. Ko'rdingiz-a? Ya'ni new array degani instance olyapti. Exemplar. Tushundingiz-a? Ha, arrayda of metodi ham yangi array hosil qiladi. New array degan bu bunda ham array hosil qilsangiz bo'ladi. Tushundingiz-a? Hozir men prosta oldin ko'rmagan metodlarni ko'rsatyapman-da. Chunki qolgan sizga tanishku. To'g'rimi? Ha. Xo'p. Buni ham kommentariyga o'qib qo'ysak bo'ladi. Demak, o'taman. Ammo o'sha tashay kerakmasa sizga. Aha. Bo'ldi. Xo'p. Yana qanaqa metodlar bilasiz array? Nima eshitmagan? Ha, eshitgan qilsam. Masalan? Let r barobar masalan 1 2 3 4 bo'lsa. Endi order fill degan metodi bor, 10 deyman. Pas ko'rasiz. Tushundingizmi? Ha, bunga aylantirib qo'yadimi? Ha, 10 bilan to'ldirib qo'yadi. Tushundingizmi? Nechta bo'lsa o'sha uchun yozar ekan-da. Ha, endi qarang. Masalan, buni qanaqa yozsam bo'lar? Hozir masalan 5 6 7. Endi birdan 7 gacha son bo'lsin. Endi yozaman. Array field deyman 0 2 4 deyman. Endi qarang. Ya'ni 2 dan boshlab ketsa, arrayda qiymatlarni 0 bilan to'ldirib qo'yadigan. Tushundingizmi yo'qmi? 2 dan boshlab 4 gacha 0 1 2. Ya'ni ha. 0 1 2 bilan 3 ni 0 qilyapti. Qolganini mana o'zgartiradi. Ko'rasiz, 4 o'zi kirmaydi. Ya'ni array field degan metodni ishlatish tushundingizmi? Shunaqa bilasizmi? Masalan, qarang. Arrayda barcha elementlarni 100 ga almashtirib qo'y, nechidan birdan boshlab 3 gacha bo'lgan elementlarni 100 bilan almashtir deyman. Mana. 1 bilan 2 ni almashtirib 3 qildi. Endi array elementlarni 100 bilan almashtirib qo'y, birdan boshlab hammasini desam, masalan, 3 dan boshlab, 2 dan boshlab hammasini desam, 2 dan boshlab sanaydi, hammasini almashtirib qo'yadi. Bu metod oldin ishlatmaganmi? Mana. Ishlatmaganmi? 1 bilan 2 ni mana ko'rasiz, o'zgarmayapti, qolgani hammasini 100 bilan almashtirib qo'ydi. Ya'ni fill qanaqa ishlaydi? Birinchi o'sha qiymatni oladi. O'sha qiymat value nimaga o'zgartirmoqchi bo'lsa, keyin start oladi, keyin end oladi. Tushundingiz-a? Qayerdan qaygacha o'zgartiradi? Tushundingiz-a? Ha, tushundim. Xo'p. Endi arrayda JavaScript 2000 yangi metod kirib keldi, add degan. Masalan, endi men osongina arrayda oxirgi elementni olib qo'ysam bo'ladi. Screen qoldingizmi buni?
Ha, oldingiz ha? Ha, oldim. Ha, hozir siz biladigan metodlarni men aytmayapman, e'tibor qilayotgansiz. Ha, biladiganlar ham o'tib ketaveraylik, anaqa biladiganlarni bilmaydigan joylar bo'lishi mumkin. Yo, o'tib ketamiz. Hozir yangi siz kam ishlatilgan metodlar ko'rib ketyapsiz. Aslan, biz oldin arrayni oxirgi elementdan qanday urardik? Console.log'ima array r nuqta length minus 1 deb turon. Endi not ichidagi tag 10 desam, mana 7 keldi. Endi boshqacha yangi new feature kirib keldi. Yangi array uchun add degan metod qo'shildi. Agar ishlatgan bo'lsa add minus 1 deyman. Add degan metod ishlamadi. Demak, hali ishga tushmabdi. Bunaqasi ham bormidi? Hozir qarayapman. Yangi feature qo'shilgandi, nimagadir ishlamadi. Xo'p. Bo'lishi kerak edi, lekin bizda ishlamadi. Xo'p, hozir qarayapman. Cut. Masalan, funksiyani shunday olay. Agar ishlasa to'g'ri bo'ladi. Xo'p, buni shunday o'chiramiz. Masalan, bizda bitta kart degan array bor. İçide apple, banan, pear. Yani meyveler var doğru. Aslında item de yaptı. Return last yaptı. Şimdi item burada çıkarsın diye yapma. İşlemedi. Array add. Hala stop olmaz. Yok ki bu masa. Not versiyası 14.20 bırakın. Ya'ni add metod, ya'ni qo'shilgan oxirgisini olib berish kerak, lekin hozir bizda ishlamadi. Xo'p. Mayli. Ishlamasa ishlamasin. Yangi ECMAScript 2022 da yangi feature qo'shilgandi. Endi funksiyaga parametr sifatida card berdim, lekin ishlamadi. Array prototyp add. Yo'q. Ishlamadi. Xo'p. Endi qarang. Bitta array qolsin hech bo'lmasa. Endi qarang, hamma o'chirishamiz. Let numbers deyman. Barobar 12, 21, 34, 44, 55, 1, 3 bo'lsin. Bizda array bor, to'g'rimi? Keyingi metod find index degan metodni ko'rgansizmi? Find index ha. Nima qilib beradi bizga? O'sha find index metod ichiga yozgan narsamizni indeksni qaytaradi. Masalan? Masalan, find numbers, console.log numbers nuqta find index nuqta find index qarab ichiga 40 ta yozsa 0 1 2 3 chiqaradi. Shunaqami? Rasman. Ishlamadi? Endi find bersam-chi? Find index demak boshqa to'roq ishlaydi, to'g'ri? Find deb ko'ring-chi, hatto. Find bosh ishlaydi-ku, bu ham xato beradi. Bir berib ko'ring. Bir berib ko'ring.
Buyur gelsin. Xato ver abi. Find next tonchi. Yo, xato bersan u. Find index. Mana. Mana. Bir is not function deyapti. Endi qarang, bu qanaqa qildi? Shuni ko'rib chiqamiz. Endi birinchi bitta o'zgaruvchi ochaman, konstantda number degan bitta o'zgaruvchi bo'lsa menda. To'g'rimi? Endi bitta funksiya bo'lsa barobar element va o'sha elementni xo'p 20 dan katta bo'lganini menga chiqar deyman. Tushundingizmi? Endi console nuqta log deyman, numbers deyman, find numbers, find index deyman va unga number deb berib yuboraman. Tushundingizmi? Menga nechta chiqadi endi? Tushundingizmi? Nimaga bunaqa number? Sababi nimaga bir chiqdi? Normal aytib ketdi, find index degan. Ya'ni o'sha 20 dan katta bo'lgan sonni indeksini menga topib ber deyapti. Ha, birinchi indeksda nima turibdi? Demak, 20 dan katta turgan o'sha indeksdagi birinchi son 20 ga teng ekan. Tushundingizmi? Ha, hozir biz nimaga numbers qilib elementni endi qarang. Men mana bu narsani sizga tushuntirishni yozdim. O'sha, ya'ni find index degani topib beradi desa, o'sha sondan bir katta bo'lgan, masalan, element 20 dan katta desam, 20 dan katta bo'lgan menga birinchi sonni topib beradi. Buni shunday olaman. Buni o'chirib qo'yaman va buni find indexga tashlab qo'ysam bo'ladi. Voy, o'chib ketdi. Mana buni. Bu ham find o'xshagan metod. Mana masalan, 44 dan katta son qaysi desam, menga 55 dan indeksini qaytarib beradi. Mana 0 1 2 3 4. 4-chi indeksda 55 turibdi. Tushundingizmi? Agar 55 dan katta son topib ber desam-chi, nechta qaytarish kerak? Topa olmasa, -1 qaytaradi. Tushundingizmi? Eslab qolasiz, kiringa qo'ying bo'lmasa. Endi yana bitta metodi bor. Find degan metodi bor. Endi let find number deyman. Bu qanaqa bo'ladi? Numbersdan nuqta find degan metodi bor. Qanaqadir element keladi va o'sha elementni masalan 12 dan katta bo'lgan sonni topib ber deyman. Console nuqta log deyman. Find number. Ya'ni 12 dan katta bo'lgan son menga birinchi son 21 ni qaytarib beradi. Ko'rdingizmi? Find indexdan find the fact shunaqa. Masalan, ma 21 ni qaytar, masalan 44 dan katta sonni qaytarib ber desam, mana 55 qaytarib berdi. Eslatgansiz bu metodlarni? Ya'ni o'sha narsadan katta bo'lgan va birinchida faqat birinchisini qaytarib beradi. Bu yerda ko'rishingiz mumkin. Ya'ni masalan 12 desam, 12 dan katta sonlar juda ko'p. Bir boshdan qidirganda o'sha birinchisini oladi 21 da. Tushundingizmi? Endi masalan shunaqa narsa bo'lishi mumkin. Hozir bu boshidan qidiryapti, to'g'rimi? Boshidan boshlab qaysi yo'lda uchrasa, o'sha shartga to'g'ri kelsa, o'shani olib beryapti. Endi buni oxiridan boshlashga iroj bormi degan savol tug'ilishi mumkin. Masalan, array uchun find last degan metod bor. Xo'p. Oxiridan degani? Oxiridan. Nima deyman? Let
o'zgartiruvchi let my number deyman. Barobar numbers da find. Bu ham stabil emas deymanda hali. Yoki find less mi? Find last. Find last. Hop, ishlatib ko'raylik, bizga nima ketdi? Tepada numbers find last deyman va element keladi bu yerdan ham element va element katta 13 dan deyman. Endi console.log deyman, my number deyman. Find last. Stabil masak ana. Bu ishlash kerak. Yo'q, browserdan ko'chsa hozir mana bizga kelyapti. Har doim shunaqa find last ichiga qanaqa yozib yuboramiz-da, nimadir nimani ketarib qo'ygan. Ha, callga kiraverasiz. Hozir to'xtang. Xo'p, dars 10 bo'lsa, index HTML ga o'taman. Bir browser ko'raychi. Ha, browserda chiqyapti ekan. Qarang, qizig'i. Boyagi nima edi? Node versiyani yangilashim kerak menimcha. 14 ta versiya eskirib qolib ketdi. Qarang. Mana oxirdan boshlayapti, 55 chiqdi mana. Ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Demak, meni nima muammo bo'lyapti? Meni notda ishga tushgan tushirganim uchun muammo bo'lyapti, to'g'ri? Xo'p, bu masa buni ham qabul qilish kerak. Xo'p, qarang. Kodga qaytamiz. Demak, Node.js versiyasini ko'tarib ko'ramiz. Menda 14-chi versiyasida qolib ketgan. Hozir qarayman, oxirgi versiyasini ketgan. Stabilni versiya recommended for 16.17 bir ekan. Menda 14-chi versiya qolib ketibdi. Balkim shundan bo'lishi ham mumkin, ha? Ha. Buni tushundingiz, ha? Find last bor ekan, demak. Faqat node ishga turgan uchun hozir bizga ko'rsatmadi, demak. Xo'p, ana metodni ko'rib qo'ysak bo'lar ekan. Qaysi edi? Et. Etni hozir ko'rib qo'yamiz. Xo'p. Buni anada ko'rsak ham bo'ladi, aslida. Xo'p, ekranni share qilaman. Browser qani? Xo'p, hozir. Browser ko'rinadi sizga? Endi qarang. Xo'p. Bo'lmasa, inspect qilaman. Xo'p, bitta array ochaylik. Let r deyman, barobar 1 2 3 4 5 6 bitta. Endi console'da log degan metodni chaqirib, r ni add minus 1 insta deyman. Menga nechini olib berish kerak? 6 ni. 6. Ishlayapti? Undefined qaytadan keldi. Yo, return da undefined qaytyapti. Return hech narsa qaytarmadi-ku. Mana 6 chiqdi ko'rgan bo'lsangiz. Aha. Konsol masalan chaqirsam mana array etmes bo'lsam 6 qaytyapti. Ko'rdingiz-a? Ha. Ya'ni add metodini tushundingiz. Nima deysiz? Minus 2 qilib ko'ringchi, oradan. Nimani? Array nuqta minus 2. Ha, error. Konsol nuqta log deyman. R nuqta et minus 2 deyman. Bu ham Pythonga raqs qilibdi-da. 5 qaytib ko'rdingiz-a?
demek ishlayapti. Ben biroz yerda ishladim, notda tushirganda o'qimadi, o'qimadi. Tushundingizmi? Demek benim alıp işletsiz bu da. Array'de ahir elementten alıp üçüncü de yakış variant bu ya. Array, namıstı, length, means, bir kıvet means de. Şunu izlen. Hop. Yani. Hazır mı ya? Şuna kadar. Kim işletler gibi metodlar kursat getirmek. Hamasını kuramız kalı. Qolgan ertaga ko'ramiz yoki indan darsda. Farq yo'q. Bo'lmasa hozir shu yoqni bir takrorlab qo'ying bo'ladimi? Closure'da bir takrorlaysiz. Bir metodlar o'zingizga ko'rsating. Endi hozir metodlar ko'p. Map bor, for each bor, for bor, flat bor. Ko'p metod juda. Filter bor. Filter bor. Keyin o'tilgan darslarda bir takrorlab boshda takrorlash qilib olamizmi ekan? O'zim aytib beraman yoki siz savol javob qilasizmi ekan? Farqi yo'q. Qarangda, array'da o'zida mingga yaqin anular bor-da, metodlar bor, juda ko'p. Faqat ko'pini bilmaysiz. Ishlar hammasini ko'rib chiqamiz. Hozir ham 7 ta 8 ta ko'rdik. Bu darsni ko'rib ko'ramiz. Shuni bir takrorlang-chi. Bir yarim soat o'tdan o'zi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi emas, algoritmlar o'zi yechirasan? Ha, yechiraman. Ha, tayyor, anoga YouTube'ga joylab qo'yganman, ishlanishi. Agar yana tushunmasangiz, ishlab ko'rsataman. Bo'ldi. Xo'p, bo'lsa, qancha charchamayapsan? Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Xo'p.